Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Mahruz kanaldan Baxtiyor. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu fermamizni qanday qurilganligi va qanday sharoitlar qilganmiz qo'ylar uchun shular haqida bo'ladi. Mana hozir bunisi qo'ylarimiz turadigan joy. Ustida ko'rib turgan bo'lsangiz, buni havo tozalagichlari. Bular haqida ham hozir ichkarida aniq va to'liq ma'lumot berib o'taman. Mana bunisiga kelsak, bunisi omborimiz. İçkəridə otlarını saxlab qoyubmuş. Qışqa tayyor. Mana şu görünüşdə hazır. Tashqi görünüşü, G görünüşdə. Bunda salıngan. Əgər kanalımıza mehman bolğan bolsanız, podpisatsiyanı basıb, qoğuraqçanı basıb qoysanız, keyingi videolardan birinchilərdən olub xəbər tapasız. Videoyimizni boshlashdan oldin so'ramoqchi bo'lgan narsam, do'stlar, agar videoyimiz sizlarga ma'qul kelsa, albatta like-laringizni ayamang. Chunki xohlardimki, o'z yurtdoshlarimiz mana shu qanday sharoitlar qilganmiz va qanday qurilgan shularni ko'proq ko'rishini. Bilasiz, bu sizda like-dan hech narsa ketmaydi, hech qanaqa yoki pul olinmaydi. Bu faqat shu o'z yurtdoshlarimizga ko'proq ulashilishi uchun, do'stlar. Hozir esa pauzani bosamiz va fermamiz ichkarisiga kirib olib, keyin sizlar bilan oynai jahon orqali ko'rishamiz. Ketdik ichkariga. Mana hozir biz otxonamizda turibmiz. Nima deymiz? Ombor. Mana omborimizni ko'rinishi mana shunaqa. Bu hozir qishga yig'ib qo'ygan o'tlarimiz mana. O'tlarimizni ko'rinishi. Bu omborimizning uzunligi 40 metr, eniga 12 metr. Mana shu ko'rinishda. Mana bu yerda donlar. Mana hozir esa fermamizni ichkarisiga o'tamiz. Mana bu meni eng yaqin yordamchim, traktorim. O't tashishda, yem tashishda yordam beradigan. Oldingi videolarimizda ko'rgan bo'lsangiz kerak, ko'rsatib o'tdim. Mana fermamizni ichkari ko'rinishi. Maslahat beraman, ferma quradigan bo'lsangiz, mana shu o't xonasi bilan ferma bir xil bo'lishi kerak. Bir joydami, nima deymiz? Eshigi, masalan, fermadan chiqqanimizdan keyin, mana hozir bizlarning ferma proxod chiqqanimizdan keyin o't xonaga kirib ketamiz, to'g'ri, yem xonaga mana. Mana shunaqa bo'lsa, qishda qiynalmaysiz, issiqqina bo'ladi. İçkarıda yürüp işte yürüyoruz. O köçeden o nargı bette alıp gelip yem taşıyacağım. Ansan amaz kışta. Bilesi soğuk. Şimdi bana bize de firmamız diyeyim. Bunusun diyeyim uzunluğu 40 metr. Yenige 12 metr. Bir kıl. Bu bana şu metaliski konstrukciyada kalıngan. Şimdi bu yerde şaraitlerge keledigen bulsak. Bana bu qo'ylar uchun bu tug'ruq xona deymizmi, bir oddelena bu. Qo'chqorlarni ushlab tursangiz ham bo'ladi yoki kasallangan nima qilgan qo'ylar bo'lsa, hammasini shu yerda ushlab turib davolasangiz bo'ladi. Mana shunaqa sharoitda bizani fermamiz. Mana bu oddelena bu. Bular uzuniga 2 metr, eniga 1.20. 2 kvadrat joy endi. O'ylaymanki normalni shu qo'ylar uchun. Buni ichida har bittasiga o'zini suv idishi bor. Ana ko'rib turgan bo'lsangiz, suv kelib turibdi. Avtomatikki o'zi tumshug'ini bosishi bilan suv keladi. Mana shunda adderina qilganmiz. Qo'ylarni tuqqanda 10 kun, 15 kun ushlab turamiz bolalar bilan. Bolalar oyoqqa turib nima qilgancha. Mana shu ko'rinishda bu endi hozir tug'ruqxonada foydalanamiz bu mana shu oddelenalardan. Tuqqandan keyin albatta oddelenani mana shu yerga olib kirib. Mana bu endi buni eng zo'r tomoni do'stlar, mana sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu o't soladigan joyi, bu karmushkasi. Oldingi videolarimda ko'rsatganman qanday o'tni maydalaymiz, maydalangan o'tlarni solamiz mana shu yerga. Bu ham eshik vazifasini bajaradi, ham yem idish. Mana yem idish. Ha, eshik ochiladi, eshik. Mana shunaqa ko'rinishda.
Panerdan qilingan. Bu yerda umivalnik, dori-darmon, mana shu narsalar. Qo'l yuvishga nima qilishga sharoit. Endi o'zim qo'ylarni davolaganimda, mana shu hozir aptechkam. O'zim hammasini davolayman qo'ylarni. Agar bu nimalar ham qiziqtirsa, qanday davolash haqida bo'lsa, uni ham bitta video qilib, sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qanday davolaymiz? Qanday kasallangan qo'ylarga qanday ukol qilamiz, qanday dori ichiramiz? Bularni ham albatta keyingi videolarda. Hozir davom ettiramiz fermamizni ko'rsatishga. Mana bu karmoshkalar. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu bunisi tuz solishga moslangan. Tuz turishi kerak mana bu echkimizni nimasida turibdi hozir. Mana bu hozir kasallangan bu Nubiyskiy echki. Mana tuz turibdi ko'rgan bo'lsangiz. Mana shu ko'rinishda mana bu setkalar bollari chiqib ketmasligi uchun bollari bilan qamagandan keyin mana shu yerda setkalarni tushirib qo'yamiz. Turaverishadi. Mana bizada qo'ylarimizni parodasi bu teksel. Teksel paroda. Endi bu Rossiyada nima deymiz? Dumbali qo'ylarimcha ketmas ekan bozorda. Shuning uchun parodasi mana shunaqa dumbasiz qo'ylarimizni. Bular hammasi hozir bo'g'oz, dekabr oyida ularda boshlanadi xudo xolasa tug'ish. Mana shu yerda hozir 115 ta qo'y, bitta qo'chqor mana shu. Mana shunday ko'rinishda. Bular hozir chiqib o'tlab kelib, mana shu yerda ham o't qo'yib qo'yamiz. Bu yerda yeyishadi. Mana suv keladigan joylar, mana shu turbalar hammasida suv bor. Mana shu yerda suv bor. Kelib turibdi suv. Hozir isitgichlarni ham ko'rsatib o'taman. Suv isitgichi qanday isitiladi? Bunimiz endi tarozi qo'ylarga klient kelganda sirozi o'lchab nima qilishga tayyorlab qo'yganmiz. Do'stlar, yana bitta narsani hozir sizlarga gapirib o'taman. O'zimiz endi oddiy qo'limizdan keladigan narsa bu yemida qilish nimalarni hozir ko'rsatib o'taman. Ko'pchilik hozir betonda qilishadi. Mana betondan quyib, o'zi nima qilib. Endi bu kam rasxod, kam xarajat. Buni ham hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu oddiy plastmas turba tegidagi plastmas turbani o'rtadan kesiladi va mana shu nimaga joylashtiradi, mana ram qilganmiz o'ziga, tegida oyoqlari bor. Buni endi ustiga mana 15 santimetrlik daskadan ham qoplab qo'ydik. Dopalnitelniy. Buni hozir eng zo'r joylari mana shu tozalashga, eng qulayliklarni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana bunisi mana shu tegidagisi ochiladi, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, mana karmoshkaning ichi. Hozir tozalashini ham ko'rsatib o'taman. Mana agar mana shu musorni oladigan bo'lsak, tozalaydigan bo'lsak, mana. Mana tozalashga eng qulay variant. Mana buni yopib qo'yamiz, yana yemi dish bo'lib turaveradi. Mana musorni olib ketaveradi. Mana bu eng qulay narsa. Mana bu eshik nimasida foydalanamiz. Mana eshigi ochiladi. Tegini bemalol tozalab. Mana. Qarabsizki, top toza. Qo'lingiz bilan olib yurmaysiz, supurg bilan shunday olib o'tsangiz bo'ldi. Mana bunisi yopiladi eshigi. Mana bu yerda endi tuz nima qilsangiz ham bo'laveradi. Bu yerda mana bu qizlari qiz bolalarni addelnishimiz 1 yil yoshga to'lganini 1 yildan keyin qo'chqorlarga qo'shamiz buni. Hozir qo'chqorlardan addelni. Mana do'stlar, hozir suv kelishini ham sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Suv qanday kelgan? Qanday bu yerda ichiladi suvlari? Hozir hech qaysi biri ichmayapti ichganda.
Ana suvini ko'rsatadigan bo'lsak, mana suv kelib turibdi. Tumshug'ini bosib bilan suv oqadi. Hammasida bor. Hamma adrenalinda mana shunaqa suv olingan. Mana bu yerdan turbalar o'tib turibdi. Turba bunisi hozir qishda muzlamasligi uchun mana o'rtadagi kranigini yopib qo'yamiz. Mana bu turbadan kelib, undan chiqib ketadi. U yoqda hozir nasoslarni ham ko'rsatib o'taman. Suv haydagichi bor. Qishda bu yerda suv muzlamaydi umuman. Aylantirib turadi, pastiyalni aylantirib turadi suv. Mana shunday ko'rinishda yermamizni ko'rinishi. Endi ozlar nasoslari, suv isitgichlari ular bilan tanishtirib o'taman. Mana shunaqa boqamiz, o'tlarni shunday taxlab qo'yamiz. Bu endi qo'chqorlarimiz ular. Addelni ushlab turamiz ularni qizlardan. Mana qo'chqorlarimizda mana shunaqa nimalar bo'ladi. Birkalar, mana birka mana shu quloqda osilib turgani bu zelonning nomeri bilan qachon tug'ilgani mana 2017 shu mana shu 2017 yilgisi. Mana. Qiz bolalarda esa rozuy bo'ladi. Ularda zelonning quloqda. Mana bu mana shu kichkina karmushka ko'rib turgan bo'lsangiz, mana yemida shu kichkina. Bu qishda mana shu yerdan ograjdeniya qilib qo'zchoqlarni ovqatlantiramiz mana shu yerda. Onalari bu hozir qo'zqorlarni addelni olamiz. Ferma hozir tashqarida yana bitta ferma qurilish boshlagan. Qo'chqorlarni u yoqqa olib, bu yerga onalarini olib o'tamiz. Yana bolalari bilan tug'gandan keyin mana shu yerda addelinya bo'ladi. Yeniga 1 metr, uzuniga mana shu yemidishi uzunligida. Mana shu yerda yem solamiz mana. Kichkinalar bemalol yurishadi. Kattalar kira olmaydi. Kichkinalar kiradigan qilib qo'yamiz. Hozir bu yerda paka qo'chqorlarni ushlab turibmiz. Ha, bu yerda ham shu tuz soladigan idishlari mana. Tuz solinadi. Bular ham tozalanganda mana shunaqa mana. Mana tozalanish nimasi bir xil. Hamma karmushkada mana shu yasalgan. Hozir sizlarga nasoslarni ham ko'rsatib o'taman, suv isitgichlarini ham hammasini. Suv isitgich mana 60 litrligi. Mana shunda issiq suv bor kelib turadi. Qishda suvlar hozir mana yoqib qo'yganman. O'sha issiq suv bor hozir issiq suv yerda. Mana bu yerda nasoslar joylashgan. Mana. Bunisi aylantirib turadi suvni. Pastiyalni aylantirib turadi suvni. Issiq suv hamma joyga bir xil borish uchun va muzlamaslik uchun. Mana shu yerda hammasi o'zi nimasi bor. Yozda o'chirib qo'yamiz buni, yozda shart emas. Qishda obligatorni qo'shib qo'yamiz shu issiq suvlar borish uchun. Hammasiga bir xil borib turadi. Shunaqa sharoitda qilingan. Bu metal konstruksiya buni hammasi. Mana bu devorga keladigan bo'lsak, mana nimasiga? Tashqarisi tunuka, o'rtada stiklovata bor. Tashqaridan ham tunuka qoplangan, ichkaridan ham o'rtada stiklovata bor. Bo'ldi. Mana shu yerdan, mana shunaqa. Bu oynasiga keladigan bo'lsak, bular ham nimadan qilingan? Nima deysiz? Polikarbonat. Ikki qavat bu ham. Ichkarida karkas mana. Tashqaridan bir qavat, ichkaridan bir qavat mana. Polikarbonat. Patologlarga keladigan bo'lsak, bu ham polikarbonat. Usti tunuka, ichi mana ko'rib turgan bo'lsangiz, stiklovata. Mana shu ko'rinishda patologlar ham stiklovata va polikarbonat tashqarisida tunuka qilingan. Mana
shunaqa ko'rinishda bu baratalari mana shunaqa ko'tariladigan barata hozir ko'tarib ko'rsataman buni. Mana agar yozda mana shunaqa ochib qo'yamiz 70 santimetr mana o'zim qo'yiladigan joyi bor 70 santimetrga qo'yib qo'yamiz qo'ylar kirib chiqib bemalol yuraveradi qishda yopib qo'yamiz ana mana shunaqa ko'rinishdagi nimamiz buni endi hozir nimasini ham ko'rsatib o'taman havoni tozalagichlari qanday tozalaydi havoni mana ko'rib turgan bo'lsangiz tepada ventilyatsiya bor bu hech qanaqa elektr kerak emas bizlardan hech narsa sarflamaymiz faqat mana shu ventilyatsiyani olib kelib o'rnatib qo'yamiz bo'ldi mana shu ventilyatsiyani o'zlarimiz o'rnatganmiz bu постоянно aylanib turadi bunga qishda qishmi yozmi farqi yo'q mana shu havoni tozalab turadi bu hech qanaqa sizdan elektrichestvo yo boshqa talab qilmaydi ko'rib turgan bo'lsangiz aylanib turibdi mana shunaqa shu holatda постоянно qish yoz aylanib turadi qo'yxonamizni havosini tozalab turish uchun mana buni hozir uzunligi 40 metr bo'lsa 5 ta qo'yganmiz 8 metrdan 5 ta 7-8 metrdan 5 ta qo'yib qo'yganmiz mana shu ko'rinishda do'stlar fonarlari mana shu 3 ta nima 3 ta qator mana ko'rinishi fermamizni mana bu yerda ham ventilyatsiya bor mana aylanib turibdi mana shunaqa o'tlarni hozircha taxlab qo'yibmiz mana bemalol kelib yeb yana chiqib aylanib kelaverishadi mana bu tepadagilar bu ventilyatsiya mana shu oq to'rtburchak o'txona bilan qo'yxonani orasida bu ham ventilyatsiya o'txonani usti mana shu nimani teglari ochiq shuning uchun u yoqdan ham havo tortib turadi ko'rib turgan bo'lsangiz tepada ochiq joylari bor mana shu yerdan havo tortib turadi mana o't maydalagichlarimiz o'tgan videolarda ko'rsatib o'tganlarim yem maydalagich bu yog'ida popkorn qilamiz qo'ylar mollar uchun mana shu ko'rinishda do'stlar fermamizni ko'rinishi agarda do'stlar videoyimiz yoqqan bo'lsa ozgina sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa videolarimiz albatta layk kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling va yana nimalar haqida echkilar haqida nimalar haqida yana qiziqtirsa sizni kommentariyada yozib qoldiring albatta harakat qilaman ularni ham sizga syomka qilib ko'rsatib berishga do'stlar hozircha shu keyingi videolarda ko'rishguncha xayr